şu iki kat katın. Bir ay vaktimiz kalgan, bir ayda hamma homiladorlar köçede yatıbız. İltimot yordam verin bizge. Bilet olganmiz mana biletlarimizni puliga kuydik, pulimiz yo'q. Hurmatli prezident, bizga yordam qiling. Biz ashu poyezga pulimiz bor xolos. Shu poyezga yegani ichganimizdan pulimiz yo'q. Masha ayollar bir emas, bileti borlar, hammasi bileti borlar bor bu yerda. Mana samolyotga bilet olganmiz, pulimizga kuydik 13,5 mingdan, 20 mingdan olganlar bor. Hammasi kuydi. Hurmatli prezident bizga yordam bering. Mana kezak bu yotibdi. Bizni sharoit qona yomir yog'ib o'tdi erkaklarimiz ko'chada. Ha, aytinglar. Hayrlar bizam ko'chada. Bizni bu yerda haydab. Hurmatli prezident Shavkat Miromonovich yordam bering. Mana xalqimiz qop ketdik mana bu yerda. Hech qanaqa hech kimga hech qanaqa yordam yo'q. Hamma bilet olib, yo'lib fikrlarga kuyib hiç kimni ziyoti puli ham yo'q, hech narsasi ham yo'qligidan mana shu yerga qolib ketdi mana xalqimiz. Ayollar tug'ib qolmasa, yomg'ir yog'yapti, sovuq bo'lsa, bular ko'chada yotibdi. Rahminglar kelsin, yordam beringlar. Iltimos, prezidentimiz, otamiz, yordam bering bizga. 400 oshiq odam bor. Ko'p yerda. Hamma sarson. Yana odamlar kelyapti, 400 odam oshiq odam bor.